Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan Oybek Raymberdi. Sizdan yangi video roligimni ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun biz yana eski proyektimizga qaytdik. Maktab savol-javoblari. Bugun biz ajoyib mehmonxonadamiz. Aytmayman, reklama bo'lib qoladi. O'sha mehmonxonadamiz. Hozir bir 5 ta jonzot bilan savol-javob qilamiz. Ko'rasizlar, bittasi bo'g'irsoq taqdim etadi. Mana bo'g'irsoq va mana bu yerda Abbos akam, Zamon akamiz, operator ham savol javob qiladi Husan aka va mana bu yerda xullas ismini bilmayman. Xulkar. Yo'q, Madinani bilaman. Xulkar. Xulkar qani? Xulkar. Shu. Qarachi, hozir 5 kishi jon, 5 kishi jonzot bilan savol javob qilamiz. Video roligim yoqsa like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Do'stlaringizga ulashishlarini chiqarmanglar. Bil mazax qilib kulamiz unda, tayyorlanib turinglar. Reklama bo'yicha hech kim yo'q. Gaplashamiz. Qiynalmasdan kelib oldingizmi? Tezkor blitz savol javoblarimizga tayyormisiz? Rahmat. Ha, tayyorman. Maktabning ichiga o'qigansiz? 2-ga. Nimani chap qo'lda ushlay olasiz, o'ng qo'lda ushlay olmaysiz? O'ng qo'limni. Hamma narsani? Ammo chap qo'lda ushlagan narsamni ikkinchi marta o'ng qo'limda. Qoshiq nima? Yo'q. Kim bo'y narsam? O'ng qo'limi. Qirg'og'i ko'k, suvi qizil, balig'i qora. Nima u? Tarvuz. Qaytarib yuboring. O'ta zo'r. Bilmadim, topaman. A. Ha. Dinozavr. Ha. Rasm. Dinozavr. Og'azavr. Kintavr. Tarvuzmi? O'yin so'ngi 2 marta beriladi. 1-chi marta bepul oladi, 2-chi marta pulga sotib oladi. Mazgi? Dollar. Dollar. Yartishga. Nimaga birinchi odam bermaydi? Dingiz tur tarvuz yapsi. Qiyin ekan to'g'ri. Ha, tish. Tish, tish. Bilardim. Omad? Ugr. Soqolmi? Zubochka. Nafasmi? Ovqatmi? Tilmi? Dildor. Yo, chunki dildorni pulga sotganman. Qachon odam soatga qaramaydi? O'lgandami? Uxlagandami? Uxlayotganda qaramaydi. Soatga uxlayotganda. Kerak bo'lmagan payt. O'lgandan keyin. Shaxmat o'yinida vatani Tog'zaraston. Toni bor-a? Nima yabasi? Ispaniya, Italiyaga o'xshagan emas. Toni bor-a? Demak, Afg'oniston. O'zbekiston bo'lsa kerak-da. Hindistonmi? Shaxmat o'yin Fransiya. Yana Zavoriston, Afg'oniston, de Qirg'iziston. Второй вариант. Hech variant. Og'azaroriston. Hindiston. Hindiston bo'lsa kerak. Hozir yo bilaman, bilaman. Braziliya. Parij. Boshqa yo'q? Tugadi. Pirashkiga domlalar besh qo'ymasdi. To'yda mas edim. Pushkin nima bo'lgan? To'yda mas edim. Otgan tegmagan. To'yda mas edim. Ey, Hasan aka. Tugadi.